Barchamizga yaxshi ma'lum, so'nggi yillarda mamlakatimizda tadbirkorlikni yanada rivojlantirish, buning uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish, shu orqali aholi bandligi va farovonligini oshirish maqsadida maqtansarzigulik islohotlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasi o'laroq yurtimiz biznes yuritishni yengillashtirish sohasida hayotga tatbiq etilayotgan ishlar bo'yicha jahondagi yetakchi mamlakatlar qatoridan joy oldi. Bugungi kunda respublikamizda ish bilan band aholining 80% ga yaqini ham aynan tadbirkorlik sohasida mehnat qilmoqda. Yoki har yili mamlakatimizda yaratilayotgan 1 millionga yaqin ish o'rnining katta qismi tadbirkorlik hamda xususiy biznes hissasiga to'g'ri kelmoqda. Mazkur dalillarning o'ziyoq tadbirkorlik mamlakatimiz hayotida hal qiluvchi kuchga iqtisodiyotimizning yetakchi bo'g'iniga aylanganligining yaqqol isbotidir. Soha yo'nalishdagi tahlillarni Toshkent viloyatining Chirchiq shahri misolida davom ettiramiz. O'tgan 2020 yilda Chirchiq shahrida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 4 trillion 595 milliard so'm. Qurilish ishlari 310.3 milliard so'm. Jami xizmatlar 1 trillion 394.5 milliard so'm. Chakana savdo aylanmasi 1038.6 milliard so'mni tashkil etdi. Yoki 2020 yil uchun Chirchiq shahrida 14.9 million AQSh dollari miqdoridagi xorijiy investitsiya jalb etilishi rejalashtirilgan bo'lib, amalda bu 15.1 million AQSh dollari miqdoridagi sarmoya to'g'ridan-to'g'ri olib kelindi. Bu esa o'tgan 2019 yilning mos davriga nisbatan 101.3% ga ko'pdir. Fikrimizni Chirchiq shahrida muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatayotgan yirik ishlab chiqarish korxonasi misolida davom ettiramiz. Hozirda 10 dan ortiq turdagi trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarayotgan mazkur korxona ham mahalliy va xorijiy investorlar sarmoyasi hisobiga qurilgan bo'lib, bugungi kunda 2.5 ming nafardan ortiq chirchiqliklarni ish bilan ta'minlagan. Ayniqsa, xotin-qizlarning doimiy ish o'rniga ega ekanligi quvonarli holdir. Karantinda uyda o'tirdik, qiynaldik, qiyinchiliklar ko'rdik. Keyin ishga kirish uchun tikuvchilik sexlariga bordik, keyin shu yerga keldik va o'zimiz haqimizda ma'lumotlar berdik. Tikuvchiligimiz yetib, keyin ishga qabul qilindik. Bu yerda sharoitlari yaxshi, ovqatlari bor, transportlari bor, o'z vaqtida olib borib keladi. Tozaliklari yaxshi. Mastermi, yordamchisimi? Masterimga, misol uchun, liniyaga nima kerak bo'lsa, ip kerak bo'ladi, iskentka kerak bo'ladi, hamma narsani yetkazib turamiz. Paket kerak bo'ladi, o'rashishi shu hammasini yetkazib berib turamiz. O'tgan oyligimiz yaxshi, oilamizga yetadi. Korxona mutasaddilarining ma'lum qilishlaricha, joriy 2021 yilda Yevropa va Osiyo davlatlarining yetakchi xususiy kompaniyalari bilan oldi-sotdi shartnomalar imzolangan bo'lib, mahsulotlarni yetkazib berish hozirdanoq boshlanib ketgan. Hozirgi kunda bizani ishlab chiqarayotgan bolimiz bu tayyor mahsulotlardan bu trikotaj mahsulotlari, paypoq mahsulotlari va mahram sochiq izdelalarini ishlab chiqaryapmiz. Hozirgi kunda biz 17 ta davlat bilan shartnoma tuzganmiz. Shularning ichida yiriklaridan bu Qo'shma Shtatlari, Germaniya va Rossiya kabi davlatlar bilan bizga shartnoma tuzib, mahsulotimizni yetkazib beramiz. Bizani mahsulotimiz ipdan tortib, to mato to'qib, bo'yab, uni tayyor mahsulotgacha yetkazishgacha protseslar hammasi shu joyda mavjud qilingan. Tadbirkor bo'laman degan odam, bir narsani boshlayman degan odam qo'rqmasdan bu narsani boshlash kerak, lekin undan albatta kecha kunduz o'sha qiladigan ishini birinchi navbatda men o'ylayman sevish kerak. Sevish kerak. Qunt bilan, dili bilan, ichki dunyosi bilan unga qaratib, vujudini berish kerak. Yana bir gap, hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirishda davlatimiz tomonidan qator chora-tadbirlar amalga oshirilayaptiki, buning natijasida aholi vakillarining har bir qatlami uchun alohida davlat dasturlari ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilyapti. Shulardan biri yoshlar kelajagimiz davlat dasturidir. Sir emas, hozirda yoshlarning biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan mazkur dastur kuchga kirganidan so'ng minglab tashabbuskor yoshlar moliya muassasalaridan imtiyozli kredit mablag'larini olib o'zlarining bizneslarini yaratishmoqda. Chirchiq shahrining Amir Temur ko'chasida yangi ochilgan foto, video, matnlarni terish va hujjatlarni bosib chiqarishga ixtisoslashgan xizmat ko'rsatish shoxobchasi ham Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida tashkil etildi. Quvonarlisi, mazkur xususiy korxona ishga tushirilganidan so'ng yana 3 nafar mahalladagi ishsiz yoshlar doimiy ish o'rniga ega bo'ldilar.
Bundan oldin do'konda sotuvchilik, shu savdo sotiq ishlari bilan shug'ullanganman. Kompyuter sohasidagi kompyuter xizmatlar yo'nalishiga qiziqqanligim sababli shu joydagi mana Bahor mahallasidagi kompyuter xizmatlari ko'rsatish joylarini bir o'rganib chiqsam, juda ham bir aholiga kerakli yo'nalish ekan, shu narsalarni hisobga olib tadbirkorligimni boshlagandim. 2019-yilning oxirlarida O'zbekistonda shu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ajratilayotgan kreditlar haqida eshitdim. Kredit berilayotganligini eshitib, o'zimizda Chirchiq shahar hokimiyatiga murojaat qildim. Kredit ajratib berishdi. Tadbirkorligimni rivojlantirish maqsadida mana bu yerda yangi uskunalar sotib olganmiz, kompyuterlar, mana davlatimiz tomonidan imtiyozlar berildi. Ayniqsa shu yosh tadbirkorlarga imtiyozlar berildiki, soliqlardan ozod qilib qo'yishdi. O'sha pandemiya boshlangandan shu oktyabr oyigacha juda ham bizga bir yordam bo'ldi. To'g'risini aytganda shu kredit summalarini ham imtiyozli davrini cho'zib berishdi. Pandemiya davrida kreditlarni to'lamaydigan qilib berishdi. O'sha narsa ham bir juda ham bizga bir yordam bo'ldi deb o'ylayman. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida tashkil etilgan tadbirkorlik subyektidan yana bir misol keltiramiz. Chirchiq shahrining Tinchlik mahalla fuqarolari yig'ini 3-chi kichik nohiya hududida joylashgan ko'p tarmoqli xizmat ko'rsatish obyekti. O'z biznes loyihasiga ega bo'lgan va uni hayotga tatbiq etish istagida bo'lgan yosh tadbirkor ham moliya muassasalaridan imtiyozli kredit mablag'larini olib, binoni qurib bitkazdi. To'g'ri, mazkur tadbirkorlik obyektida hali to'liq ishga tushgani yo'q. Sababi biz tasvirga olishga kelgan kunimiz 2 qavatdan iborat bo'lgan binoga mebel jihozlari olib kirilayotgan ekan. Ammo tashabbuskor yosh tadbirkor hozirdanoq 5 nafar yangi ish o'rnini yaratishga ulgurdi. Uning ma'lum qilishicha, bu yer to'liq jihozlanib ishga tushirilganidan so'ng yana 10 nafar yaqin yangi ish o'rinlari yaratilar ekan. Yoshlar davlat dasturi bo'yicha Chirchiq shahar hokimligiga murojaat qilingandi. O'shanda biz oldimizga qo'ygan maqsad kichkina bo'ladigan bo'lsa, hokimiyat tomonidan buni 10 karra oshirsa bo'ladigan taklif berishdi. Ya'ni o'sha siz qilmoqchi bo'lgan ishingizni hokimiyatdan yer ajratamiz. O'sha yer evaziga qurilish o'zimizda mablag' bor edi. Qurilishni tashkil qilib, o'sha joydagi aholini kompleks, bir kichkina kompleks qurib, faoliyatni yo'lga qo'ysang qanday bo'ladi degan fikr berishdi. Bu rostini aytsam, bizga qo'ymoqchi bo'lgan maqsadda endi ancha yaxshi taklif bo'ldi, yo'q deya olmadik. Bugungi kunda aynan shu davlat dasturi bo'yicha 5 ta faoliyat turiga ochgan bo'lsak, ya'ni bu umumiy ovqatlanish maskani, ya'ni fast food bepul Wi-Fi'lari bilan bugungi kunda foydalansa bo'ladigan ochiq, undan keyingisi tikuvchilik atelye, ya'ni bugungi kunda shu yoshlar daftariga kirgan, ayollar daftariga kirgan, temir daftariga kirgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash maqsadida 10 ta ish o'rnini yaratib beradigan tikuvchilik kichkina atelye ochganmiz. Qo'shimcha ravishda go'zallik saloni bor, hamda u erkaklar uchun, ayollar uchun alohida go'zallik saloni qilib qo'yganmiz. Bu yerdan ham o'g'il bolalar ham shu atrofdagi band bo'lmagan yoshlar, ya'ni bugungi kunda ozgina hunari bor, daromad manbaini xohlaydigan yoki bo'lmasa o'ziga manga o'xshab qandaydir biznesni boshlash uchun imkoniyat yaratib berilgan joy qilib qo'yganmiz. Qo'shimcha ravishda hududimizda kibersport rivojlantirish bo'yicha biz alohida kompyuter o'yinlari tashkil qilganmiz. Boshida birinchi etapda biz o'quv kursi ochgandik. O'quv kursi davomida faqat ta'limga o'rgatamiz degan maqsadda, lekin bugungi kunda mana ta'mirlashlarni olib, endi o'quv kursi emasda bunga qo'shimcha ravishda kasbga tayyorlash, o'zimizdan ham bo'sh o'rinlarimiz bor. Hozir 10 ga yaqin ishchi bo'ladigan bo'lsa, yana qo'shimcha 8 ta 10 tagacha ishchi qabul qila olamizda. O'sha kasbga tayyorlash markazini ochyapmiz. Shahar hokimiyati bilan birgalikda taklif berishdi. Birato'la shu nima desam bo'lar ekan, shu hududda, ya'ni o'sha hududda band bo'lmagan yoshlarni, yoshi ko'p bo'lgani uchun, ayollar daftariga kirgan yoshlar ko'p murojaat qilayotgani uchun shahar uzoq hududiga borib o'qishgandan ko'ra mana shu hududda kasb tayyorlash maktabini ochish imkoniyatimiz bordi. Buning uchun hamma qulayliklarimiz bor. Murojaat qildik, hokimiyat bilan bizga yo'l-yo'riq ko'rsatishdi. Xudo xolasa, mana 1-2 hafta ichida bizda, ya'ni kompyuter savodxonligi bo'yicha, buxgalteriya bo'yicha, tikuvchilik bo'yicha alohida albatta, undan tashqari go'zallik salonlari sartaroshlik bo'yicha faqatgina endi ish bilan ta'minlash emas, ularni o'rgatib, ularga sertifikat berib, ularni
keyin kafolatlangan ish bilan ta'minlashga qaratilgan bir loyihani amalga oshiryapmiz. Shu o'rinda yana bir jihatga e'tiboringizni tortmoqchimiz. Shahar va tumanlarda kichik va o'rta biznes sohalarini rivojlantirish, ayniqsa uy sharoitida tadbirkorlik bilan mashg'ul bo'lishda temir daftar hamda ayollar daftarining o'rni katta bo'layapti. O'tgan 2020-yilda Chirchiq shahrida kam ta'minlangan hamda ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash borasida qilingan sa'y-harakatlar natijasida temir daftar va ayollar daftari shakllantirilib, temir daftarga jami 2588 ta oilalar kiritilgan. Olib borilgan tizimli ishlar natijasida 2341 nafar oilalar mazkur ro'yxatdan chiqarilib, uy sharoitidagi tadbirkorlik yo'nalishlariga jalb etildi. Nilufar Allamova Chirchiq shahrining Quyosh mahalla fuqarolari yig'ini 1-chi kichik nohiya 3-chi ko'p qavatli uy 54-chi xonadonda istiqomat qiladi. U koronavirus pandemiyasi munosabati bilan doimiy ishlab turgan tikuv korxonasining yopilishi oqibatida ishsiz qoladi hamda temir daftarga ro'yxatga qo'yiladi. Karantin davrida mahalliy hokimlik ko'rsatgan amaliy yordam natijasida Nilufar Allamovaga 2 ta tikuv mashinasi olib berildi. Hozirda qahramonimiz uy sharoitida kichik bo'lsa-da tadbirkorlik yo'nalishida ishlab kelmoqda. Eng asosiysi butun boshli oila doimiy daromadga ega bo'ldi. Karantin paytida hamma qatori men ham ishsiz qoldim. 1,5 oy ishsiz o'tirdik. Keyin shu mahalladan yordam so'rab hokimiyatga borib, ularning yordami bilan mana shu buyur bularning ishxonasiga, Mirjonning ishxonasiga biriktirildim. Ular menga tayyor kiroy olib beradi. Men tikib farzandlarim bilan uyda o'tirib, mana 4 ta qiz farzandlarim bilan o'tirib uyda shu tikishlarni tikib topshirib, karantinda o'zlarimiz band qildik. Mana maskalar tikdik, maxsus kiyimlar tikdik. Oyliklarimizni vaqtida oldik. Uyda o'tirib mana bolalar oldimda, ovqat, oshovqatni bular maktabga jo'nataman. Uyga kelganda kutib olaman. Yo'l kiray ketmaydi. Yana charchasang birpas dam olasan bu uyda. Endi ayollar daftari haqida so'z yuritamiz. Chirchiq shahar hokimligining bergan ma'lumotlariga ko'ra, hududda 78800 nafardan ortiq ayollar istiqomat qilib o'tkazilgan xatlov natijasida 2973 nafar ayollar daftariga kiritilgan. Ro'yxatga kiritilgan 94% ayollarga imtiyozli kreditlar ajratilib, o'zlarining mustaqil bizneslarini boshlashga muvaffaq bo'lganlar. Kimdir uy sharoitida tikish yoki bichish bilan shug'ullansa, yana kimdir bo'sh yotgan tomorqasiga issiqxona qurib o'z tadbirkorligini boshlagan. Feruza Saipova muqaddam ishsiz bo'lganligi uchun ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan edi. Hozirda esa bank moliya muassasalaridan olingan kredit mablag'lari hisobiga o'z xonadonining tomorqasida issiqxona qurdi hamda birinchi hosil uchun rediska mahsulotlarini ekdi. Hozircha barcha ishlar yaxshi ketyapti. Birinchi hosildan 15-20 million so'mlar atrofida daromad kutayapmiz, dedi u. Men ishsiz ayol edim, uyda o'tirardim. Mahalladan ishchi guruhi mahallani aylanib yurib, meni hovlimga ham kirib kelishdi. Ular tomorqamni ko'rib, banga mana shu nima yordam mablag' borligini tushuntirishdi. Shundan keyin men ham nima qilib, mana shu ishni boshladim. Mana rediska ekdim. Xudo xolasa mana rediskamni bir 10-15 kunlardan keyin yig'ib olib, yerga ozgina ishlov berib, bodring ekmoqchiman. Ularni ham misol uchun bodringni ham mehnatlarini qirib, mevasini hosilini olgandan keyin pomidor ekmoqchiman. Pomidorlarni ekib bo'lgandan keyin mana ko'rib turibsizlar, hali menda bu yerda issiqligim yo'q. Issiq manbayi o'tkazmaganman. Shuni daromadlar bilan issiq qilmoqchiman. Keyin xudo xolasa qishga yana shu pomidor bodring ekmoqchiman. Men boshqa ayollarni ham shular bilan shug'ullanishni xohlayman. Men shaharda turib, mana shu ishlarni qilyapman. Yoshiganmi, nimasiga qaramasdan uyda o'tirgan ishsiz ayollar bemalol qilsa bo'ladi. Mahalladagi 43-chi xonadonda istiqomat qiluvchi Baxtiniso Tashkirova ham avvallari Toshkent shahridan gul olib kelib sotar edi. Ammo yurtimizdagi pandemiya sabab yagona bo'lgan daromad manbayidan ayrilib qolgan Baxtiniso opa keyinchalik ayollar daftari ro'yxatiga kiritildi. Davlatimiz tomonidan olib borilayotgan insonparvarlik siyosati ham mazkur xonadondan chetlab o'tmadi. Ajratilgan imtiyozli kredit mablag'laridan xonadon tomorqasiga mana bunday mo'jazgina issiqxona qurib, Toshkent shahridan olib kelgan yotgan gullarini endi o'zi tadbirkor sifatida yetishtirayapti. Mo'ljal katta. Baxtiniso opaning aytishiga qaraganda bir mavsumning o'zida 50 million so'mlar atrofida daromad olish mumkin ekan. Shahardan gul olib kelib sotardik.
Кем бір кеваткенді ойладым, ұшаны ұзымызге қысейінді мақылады, ұзымызы ерімізге қылып, етіштірсей болады көп, ұзымыз күлчі болғанымыз, деп ойлап қалдым. Теплице құрмақчы болдым, қымақчы болдым, білекім пүліміз етмәсті оны қылышкем. Махаладан ішчі ғырухы кеп қалды үйімізге, сіз ұшаны қысейіз болады, шынақы имканиятілі бар, дегеніді қызықтым. Имтиязлы кредит берсе боларкен, кейін қаракет қылдик. Шыны қып көрейлі деп, мана теплицелі құрдик, кредит алдик Құдаға шүкір. Бұ яш көчәді, кейін кел Құдаға қаласы балан рағы бұ банақы болады. Қар біттасыны мамнақы сеткілі кегізіш керей, оны ем бізі білмәстегі алдын. Құрматлы айалы, әгер үйді отырген босейлі, ерейлі боса, ұнымлы файдаланылы, гүлек әсламы, башқан әрсамы, мәнге мұны ұзым етіштіремен, ұнақы қама іште, ұзым қолымдан кеватты қылам мән, қамайым қылалады бұны. Бұ қиынмас, фақат қылыш керей, қаракат қылыш керей, мехнат қылыш керейді. Шында чықады, мәне бірінші қасылыны бүгін мәне тердік. 9-та тайфа бойынша айолар дафтарыға айоларымыз кіртілген, Hozirgi kunda ayollar daftaridan chiqarish yoki ayollar daftariga kiritilgan ayollarimizni muammolarini hal qilish bo'yicha ishlar olib bormoqdamiz. Hozirgi kunga qadar biz tadbirkorlik istagini bildirgan ayollarimizni 18 nafariga, o'tgan yili 5 nafariga, bu yil hozirgi kungacha 23 nafar ayollarimizga kreditlar ajratib berdik. Ijodiy guruhimiz Chirchiq shahrida amalga oshirilayotgan islohotlarni kun davomida kuzatganlari mana shu bo'ldi. Aslida bu yo'nalishdagi islohotlar bilan tanishish va o'rganish uchun bir kunlik tasvirga olish jarayoni yetmasligi aniq. Shu sababli biz ba'zi bir raqamlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Chirchiq shahrida 2022 yilgacha jami 81 ta sanoat loyihalari ishga tushirilishi rejalashtirilgan bo'lib, mazkur loyihalarning qiymati 2757.3 milliard so'mni tashkil etilishi ko'zda tutilgan. 3000 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilishi kutilayapti. Yoki shu davr ichida xizmat ko'rsatish sohasida 249 ta yangi loyihalar hayotga tatbiq etilishi rejalashtirilyapti. Mazkur loyihalarning qiymati 421.9 milliard so'mga teng. Kutilayotgan yangi ish o'rinlari 1773 ta. Yana bir ma'lumot. Joriy 2021 yilda Chirchiq shahriga 16 million AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy sarmoyalar jalb etilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, 5227.3 milliard so'm miqdorida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish, 989.9 milliard so'm chakana savdo aylanmasi, 1405.3 milliard so'm xizmat ko'rsatish sohasida o'sish prognozi kutilayapti. 111.1 million AQSh dollari miqdorida ishlab chiqarilgan mahsulotlar xorijga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda Chirchiq shahrida 2396 tadbirkorlik subyektlari ro'yxatdan o'tgan bo'lib, o'tgan yilga nisbatan 400 oshgan. Bularni soha kesimida aytib o'tadigan bo'lsak, sanoat ishlab chiqarish sohasida 71 tega, xizmat sohasida 74 tega, qurilish sohasida 44 tega, savdo va bundan tashqari va boshqa qismiga 159 tega kelib tushgan. Bularni tadbirkorlarni ro'yxatdan o'tkazishimizni hisobiga, ya'ni bu yil 2021 yil 10%ga oshirish o'zimizga rejalashtirib olganmiz. Buni hisobiga, ya'ni o'zi asosiy tadbirkorlarni hisobiga soliq tushumlarini kelib tushishi bu shaharni rivojlanishiga bir qism o'zini hissasini bir qo'shishiga bir olib kelishini taqqoslashimiz mumkin. Misol tariqasida 2020 yil 217.2 milliard kontingent hisobida soliq tushumi belgilangan bo'lsa, Chirchiq shahrida soliq tushumi 223.9 milliardga bajarilgan, ya'ni 6.3 milliardga 103%ga bajarilgan. 2021 yil ham shu narsani rejalashtirib oldik, shu qo'shimcha ochilayotgan, yangi yaratilayotgan tadbirkorlarning hisobiga yana shu 10-15%ga 10-15%ga soliq ko'proq tushumini tushirish rejalashtirib olganmiz. Bundan tashqari mahalliy byudjetni 2020 yil 71.2 milliard bizga reja qo'yilgan bo'lsa, yil yakuni bilan Chirchiq shahrida 74 milliardga bajarildi, ya'ni 2.9 milliard qo'shimcha mablag', ya'ni shaharni o'zida qoladigan qo'shimcha daromadlari oshig'i bilan bajarilib, shaharda mana bugungi kunda
tadbirkorlarga ko'maklashish. Buni hisobida temir daftardagi turgan qiynalib qolgan oilalarga yordam berish, yoshlar daftaridagi, ayollar daftaridagi jamg'armalarga shu ortig'i bilan bajargan byudjet, mahalliy byudjet qismlaridan bo'lib berishimizga, ya'ni keyinchalik bularni shu ro'yxatdan chiqarishimizga yo'naltirishga bir asosiy bir turtki bo'ldi. 2020-yilda 2588 ta temir daftarga kiritilgan fuqarolarimizdan bugungi kunda 2341 ta oilani temir daftardan chiqarishga erishildi. Chirchiq shahrida asosan sanoat shahriga to'g'ri kelgan hisobga olib, Chirchiq shahrida bugungi kunda tekstil yo'nalishi juda katta rivojlangan. Endi biz shunaqa bir tashabbuslar bilan, tadbirkorlar bilan tashabbuslari bilan chiqqan holda biz ko'proq shu aholimizni tikuvchilikka bo'lgan ishtiyoqlarini o'rganib chiqib, ularga bugungi kunda shu kooperativ usulida, ya'ni o'sha ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarimizdan imkoniyati bor tikuv mashinalarini olish yoki masalan Everlock bo'ladi, boshqa mashinalarni olib turib, o'sha fuqarolarni biz toptirib, shu fuqarolarga biz taqdim qildik shu mashinalarni va boshqa bir yo'nalishdagi bir xizmatlardagi turlarini. O'shalarni hisobiga ular ham tadbirkorlik yo'nalishida hamda mana shu doimiy daromad yo'nalishlarida o'zlarini faoliyatlarini olib borishdi. 2020-yil har bir oila tadbirkor dasturida Chirchiq shahriga 5 milliard pul ajratilgan bo'lganda, buni hisobiga bizani tadbirkorlarni shunchalik bir qiziqishi bo'ldiki, bu dasturdan foydalanishga, ya'ni 5 milliard o'rniga biz 6 milliarddan oshiq resursdan foydalana bildik. Buni hisobiga 160 dan ziyod har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha kreditlar ajratildi. Bundan tashqari Chirchiq shahrida yoshlar kelajagimiz dasturi doirasida 7 ta bunda 669 million so'mlik bundan tashqari hunarmandchilik yo'nalishida 23 ta hunarmand tadbirkorlarimizga 712 million so'm pul ajratilgan bo'lib, ular shush bilan band bo'ldi. Xulosa qilib aytganda, tadbirkorlik yurtimiz iqtisodiyotining tayanchi. Tadbirkorlarning olib borayotgan har bir faoliyati yurtimiz ravnaqiga, xalqimizning turmush farovonligini oshirishga xizmat qilishi shubhasizdir.